Tug'ilding bu hayot ostonasida. Seni qarshi oldi bir yog'och beshik. Ulg'ayib, yashab so'ng ko'zing yumganda qabringga kuzatdi tebranmas beshik. Bu hayot shu ikki beshik orasi. Tug'ilding o'rashib oppoq yo'rgakka, erkalab, e'zozlab, sevib, suyushdi. Ruh oxir tanangni tark etgan kuni yana oq yo'rgakka o'rab qo'yishdi. Ko'z ochib hayotni ko'rganing zahot odamlar yig'inga jim quloq osdi. Bandalikni bajo keltirgan kuning dunyoni o'zgalar ko'z yoshi bosdi. Bu hayot shu ikki yig'i orasi. Shu qisqa hayotda eng muhim yumush yaxshi nom qoldirib yashamoq ekan. Angladim, tug'ilish aslida do'stim, o'limga ilk qadam tashlamoq ekan.